Selamet usuller. Sihr, keramet, mucize degen profil. Assalamu alaikum. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuh. Ustaz, yaxşısınız. Elhamdülillah. İkisi sorulan var idi. Sihr, keramet, mucize. Bana şunların iki gerisi var mı? Nega so'rayman, ba'zi eshitib qolamiz, bilamiz, avliyolar karomat ko'rsatadi. Endi balki kulgili tuyular shu aytib qolishadi, devordan ham o'tib ketadi deb qolishadi. Men hayron bo'lib qolaman o'z bura chegarasi bormi deb. Birinchi savolim shu. Ikkinchi savolim eko masalasi bo'yicha edi. Eko tushundingizmi, nima nazar tutganimni? Eko, mana shariy ruxsat berilgan yo'l bilan eko qilindi, embrion urug'lanib olindi, ilmiy jihatdan, tabobat jihatdan o'sha urug'langan embrionni muzlatib qo'yilsa, ona farzandni ushlab qolish ehtimoli kattada. Masalan, bir yilga muzlatib qo'yildi-da, lekin oradan 8 oy o'tgandan keyin haligi ayolni eri olamdan o'tib qoldi. Ana o'sha holatda o'sha embrionni qo'ysa bo'ladimi, yo'qmi? Qo'ysa bo'lsa, qancha muddat qo'ysa bo'ladi? Shariy mumkinmi, yo'qmi? Shu savolim edi. Rahmat ustoz. Xo'p. Xo'p. Panda memelni ochyapmiz, chiqmayapti. Mikrofoni. Xo'p. Sihr, mo'jiza, karomat to'g'risida ulamolar buni 5ga bo'lgan. 5ga. Payg'ambarlikdan oldin, ya'ni fizika qonunlariga xilof bo'lgan xuruqi odat deyiladi. Odatdan tashqari, odatiy qonunga, dasturga tushmaydigan ish sodir bo'lsa, payg'ambarlardan, kelajakda payg'ambar bo'lishi mumkin bo'lgan odamdan sodir bo'lsa, uni irxos deyiladi. Shariatda u payg'ambar alayhissalotu vassalomda sodir bo'lgan hali vahiy kelmasdan oldin toshlar payg'ambar alayhissalotu vassalomga daraxtlar salom aytardi. Salom aytardi. Va payg'ambar alayhissalotu vassalomning qalblari, ko'kraklari yorilib, u joyda shaytonning nasibasi olib tashalgan edi. Tirtiq bor edi shu joyda. Bular ilhos deyiladi. Payg'ambar bo'lganlaridan keyin Alloh subhanahu va taolo u kishiga mo'jiza beradi. Mo'jizani ta'rifi bor. Mo'jiza ojiz qoldiruvchi degani. Mo'jiza ojiz qoldiruvchi ismi fa'il. Ojiz qoldirishlikni tahaddi masalasi bor. Qachon ojiz qoldirasiz qarshingizda turgan odamni? Desa, payg'ambarlarning payg'ambarligiga shubha bo'lsa qavmlarda va Alloh taolo buni o'zi iroda qilgan paytida ularni payg'ambarligini qo'llab-quvvatlash uchun mo'jiza beradi. Xalq ojiz qoladigan ishlarni ko'rsatadi. Va har bir zamonda, har bir payg'ambarning o'sha zamon texnologiyasida eng cho'qqiga yetgan paytida payg'ambar undan ustunini ko'rsatgan, hammani ojiz qoldirgan. Masalan, Musa alayhissalom davrlarida sehrgarlik rivojlangan edi. Sehr nima desa, sehrni ilmiy ochiqlamasi bor. Ilmiy ta'rifi bor. Sihr nima desa, ko'z boylag'ichlik. Sizni ko'zingizga boshqa narsani ko'rsatib, orqasida boshqa texnika bilan uni boshqacha qilib ko'rsatadi. Go'yo siz qaraysizki, fizika qonunlariga, dasturlariga zid ish bo'lyapti, tagini surishtirsangiz zid emas. Bu sihr bu. Musa alayhissalotu vassalom davrlarida sihr rivojlangan edi. Sihrgarlar sihrning dasturini bilishardi, qanday amalga oshirish kerakligini ular tajribasini qilishardi. Hatto qo'llaridagi hassani yerga tashlashsa ilonga aylanib ketayotdi. Sihrning kuchi shu darajaga yetishgan edi o'sha davrda. Hozir ham uni qilish olmaydi. Men mubolag'a sifatida ko'rsatmoqchiman sihrni qanaqa darajaga olib kelganlarini. Ulamolar aytadi uni qanaqa qilishganini. Saroyga shunaqa bir joy qilishgan, tagiga palovoy atapleniya qilishgan o'sha davrda. Va arqonni ichiga simob to'ldirishgan, simob. Arqonni shunaqangi joylashtirishgan, ichida simob bor.
Simob bilan tikka turar ekanda u qattiq bo'lib turadi. Balki kraxmal ham qo'shgandir, balki. Keyin odamlarning oldida shu arqon hassaga o'xshab turibdi. Simobni qizigan joyga tashlasangiz, simob harakatlanadi. O'shanda ilonga o'xshab harakatlangan. Ko'rgan odam hassani ilonga aylantirib yubordi deb o'ylagan. Tagida ilmiy ochiqlamasi, mana sizga ochiqlab berdim, qandaymaligini. Ulamolar keltirgan shuni. Musa alayhissalomning qo'llaridagi hassalarini tashaganlarida u ajdahoga aylangan. Haqiqiy ma'noda katta jonli ilonga aylangan, hammasini yutgan, yutib olgan. Birinchi bo'lib kim iymonga kelgan o'shanda? Sehrgarlar iymonga kelgan. Nimaga? Chunki sehrni, sirrini bilgan odam Musa alayhissalomning qilgan ishlari sehr emasligini ko'rgan ular. Ana shuni mo'jiza deyiladi. Ojiz qolishgan ular. Va musulmon bo'ldik deyishgan. Chunki Musoni haqiqati haq deyishgan. Fir'avn hammasini o'ldirgan, so'ydirgan. La usollibannakum fi juzu'in nakhl degan. Xurmo daraxtlariga osaman sizlarni degan. Sallar til biriktirib, Muso bilan meni sharmanda qilmoqchi bo'lding degan, ularni o'ldirgan. Iymonga kelib, to'g'ri jannatga ketgan sehrgarlar. Ashi mo'jiza. Iso alayhissalotu vassalom davrlariga kelganda tabobat shu darajada rivojlangan ediki, ilmiy asosga ega tabobat. Tibbiyotning ilmiy asosi bu. Tibbiyotning ilmiy asosi shu darajaga kelgan ediki, tug'ma ko'rni ochisholmayotgandi, o'lgan odamni tiriltirisholmayotgandi. Shunga kelishgan edi. Shuni qidirishib topisholmay turishgan edi. Mana shundan ojiz turishgan edi. Alloh taolo Iso alayhissalomga mana shu mo'jizani berdi. Ko'r, tug'ma ko'rni siladilar, ochildi, o'lganni Allohning izni bilan tur dedilar, turdi. Tirildi. Mo'jiza. Ojiz qoldirdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida bayon ilmi shu darajada rivojlangan ediki, odamlar so'z san'atini ya'ni yetgan cho'qqisiga yetishgan edi. Unaqa cho'qqi yo'q edi. Men ko'p misol keltirganman. Bir qizni sovchisi kelmay qo'ysa, qizni uyga sovchi kelmayapti. Nima qilishadi? Shoirlarga buyurtma berilardi. Shoirlar o'sha xonadondagi qizni ta'riflab she'r yozishardi, Ka'bay muazzamaga osib qo'yilardi. Ertasi kuni she'rni o'qib, odamlar uyda sovchilikka navbat turishardi. She'r shunaqa darajaga chiqqan edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga Qur'on nozil bo'ldi. Va Qur'onda 4 ta oyat bor. Va in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sodiqin. Wa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Bittasi. Agar bandamizga nozil qilayotgan Qur'onni aytibdi Alloh taolo. Bandamizga nozil qilayotgan narsamizdan shubhada bo'ladigan bo'lsanglar, roib. Roib bu shubha bo'l, shubhadan ham pastdagi narsa. Zarra qadar shubhalanayotgan bo'lsanglar, Qur'onning Allohning kalomi ekanligida. Muhammad o'zi to'qib oldi degan gapni gapirayotgan bo'lsanglar, Muhammad sizlarga o'xshagan odam. Sallallohu alayhi vasallam jonim fido bo'lsin payg'ambarimizga. Sizlar ham buni qilgan ishni qila olishinglar kerak-ku, ha? Fa'tu bi suratin min mithli. Muhammad alayhissalom aytayotgan Qur'ondan bitta surani sizlar ham aytinglarchi. Bir dona sura, eng qisqa sura Asr surasi, eng qisqa sura Kavsar surasi. Bitta shu suradan aytinglarchi, sizlar ham yozinglar chiqadi. Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sodiqin. Gapinglar rost bo'lsa, bu Muhammad o'zi to'qib oldi degan gapinglarga o'zingizlar ishonyapsizlarmi? Unaqa bo'ladigan bo'lsa, wad'u shuhada'akum min dunillah. Allohdan o'zga hamma guvohlaringizni, yordamchilaringizni, ko'makchilaringizni chaqiringlar. Davomida va illam taf'alu, agar bir dona surani yoza olmasanglar, va lan taf'alu, hargiz yoza olmaysizlar. Mana mo'jiza. Ojiz qoldirib tashaydi. Xitob bu. Mo'jizaning shartlari 4 ta sharti bor, shu 4 ta sharti bor mana shu yerda. Mo'jiza bo'lishligi uchun
kalomni Qur'onning mo'jiza ekanligini isbotlaydigan mo'jizani isbotlab, haqiqiy mana shu mo'jiza deyish uchun ma'lum shartlar bor, tahaddi shartlari deyiladi buni ulum Qur'onda. Nima bo'lish kerak? Birinchidan, mo'jizani ko'rsatgan tarafdagi bor asbob anjom qarshi tarafda ham bo'lish kerak. Masalan, Qur'oni Karimda bekorga alif lam mim, alif lam ro, ha mim, yasin, qof, nun, kaf, ha, ya, ayn, sod kabi harflar bilan boshlanmagan bekorga. Boshlanmagan bunaqa. Nimaga bunaqa boshlangan desa, iste'mol qilinadigan harflarni Alloh taolo ko'rsatyapti. Asbob anjomlar harflar. Kalimaning asbob anjomi harf. Kalomning tuzilishi harflardan iborat. Mana biz harflar bilan shu Qur'onni, shu suralarni nozil qilyapmiz. Sizlar ham, mana sizlarda ham bor-ku. Alif lam ro, hijoiy harflari sizlar ham bilasizlar. Shu harflar bilan asarlar yozasizlar, shu harflar bilan qizlarni ta'riflaysizlar. Qani Qur'ondan fa'tu bi suratin min mithli, shunga o'xshagan Qur'on keltiringlarchi. Birinchisi. Ikkinchisi, Qur'oni Karim 23 yil mobaynida nozil bo'ldi. O'sha muddatni qarshi tarafga berish kerak. 23 yil muddat sizlarga. Harflardan foydalanib sizlardan Qur'onga o'xshagan bir narsa to'qinglar, yozinglar. Qani Muhammad o'zi to'qib oldi deyapsizlarmi? To'qinglar sizlar. 23 yildan nechta o'tib ketdi? O'tib ketdi qancha? 1444-yil. O'tdi 23 yil, yana 23 yil. Qani qilishsinchi? Qilisha olmaydi. Keyin siyosiy bosim bo'lmaslik kerak. Men sizga asbob anjomlar sizda ham bor, 23 yil muddat sizda ham bor va sizni bu ishni qilishligingizda siyosiy to'siqlar, qandaydir korrupsion harakatlar bo'lmaslik kerak. Bemalol bo'lishingiz kerak, so'z erkinligi, xohlagan uslubda yozing. Buni ham qo'shgan ulamolar. Keyin mo'jizani o'rtaga qo'yish kerak. Bunisi uchinchisi siyosiy bosim masalasi, bu ilova tanu. Keyingisi mo'jizani o'rtaga qo'yish kerak. Qur'on o'rtada turibdi. Foydalanish uchun hech kim uni alohida bir sefga solib qo'ygani yo'q. Hamma o'qiy oladi Qur'onni, turibdi o'rtada. Turibdimi? Turibdi. Keyin to'rtinchisi tahaddi bo'lish kerak, chaqirish kerak. Qani qilinglar, men qildim mana mo'jiza. Sizlar ham qila olmaysizlar sizlar deyish kerak. Qur'onda buni xitobi bor. Boshqa bir oyatda law ijtama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira degan Alloh taolo. Agar inson va jin toifalari yig'ilsa, law ijtama'atil insu wal jin, insonlar va jinlar to'plansa bir joyga, ala ay ya'tu bimithli hadzal Qur'an, mana shu Qur'onga o'xshagan narsani keltirish uchun, to'qish uchun yig'ilsa, la ya'tuna bimithlihi, Qur'onga o'xshaganini keltira olishmaydi. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Bir-birlariga yordam berishganlarida ham bu ishni qilish olmaydi. Buni tahaddi deydi. Qur'onda bu tahaddi turibdi. 23 yil muddat harflar turibdi, hamma narsa turibdi. Mana shuni mo'jiza deyiladi. Bunga harakat qilganlar bo'lganmi? Bo'lgan. Harakat qilganlar bo'lgan. Musaylamatul kazzob chiqib payg'ambarman degan. O'zi kelgan payg'ambar alayhi salatu vasallamning oldilariga va aytganki, "Ey Muhammad, senga iymon keltiraman-u, senga kelayotgan narsani yarmini menga ber" degan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam qo'llarida kichkina cho'pakni ushlab o'tirgan ekanlar, yerni chizib. Musaylamaning gapini eshitganlarda cho'pakni ko'rsatib, "Senga buni ham bermayman" deganlar. Keyinchalik u ketib, o'zini diyorida payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin payg'ambarman deb o'zini e'lon qilgan. E'lon qilgan. "Men ham Qur'onga o'xshagan narsa to'qiy olaman" degan. Aytchi deyishgan yondagilar. Al-fil, mal-fil, va ma adroka ma-fil, lahu xortum tawil, o'shanda aytgan shuni.
Fil, u fil nima? Filni senga nima o'rgatadi? Nimaligini sen qayerdan bilasan filni? Uni uzun xurtumi bo'ladi degan. Arab diyorlarida filni ko'rmagan odamga bu o'zicha to'qiganda kulgiga qolgan keyin. Hozir ham ateist guruhlarda ba'zi narsani qo'yib, ohangni qo'yib qo'yishim ana Qur'onga o'xshagan to'qi deydi. Bu ziyosiz odamni, ya'ni kitob o'qimagan odamni eng saviyasiz, ya'ni past saviyadagi gapi u ateistlarning gapi. Qur'on bu balog'at, Qur'on bu fasohat, Qur'on bu siyosat, Qur'on bu ibodat, Qur'on bu har narsa. Buni ya'ni bu banda qilolmaydigan ish bu. Vahiy 10 mingta vahiy da'vo qilyapti. Ahmadiylarni qo'shtirnoq ichidagi payg'ambari. Mutanabbisi, nabiylik da'vo qilgan. 10 mingta vahiy kelib kelganmiş. Qur'onga o'xshagan, Qur'onga iymon keltirgandek o'zimga kelgan narsaga iymon keltiraman deyapti. Qur'on bilan teng deyapti. G'ulomjon degan bitta odam, apiris. Vabodan o'lgan. Oxirgi umrida yotgan joyda axlati chiqib ketgan, odamlar tozalashga ulgurmagan axlatni ustida o'lib qolgan. G'ulom Ahmad Qodiyoniy, Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniy. Shuni hozir osmonga ko'tarib siyosiy harakat qilishyapti. O'zbeklarning ichiga. Payg'ambarlik da'vo qilgan. Lekin o'ldi, hammasi ketdi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom barhayot davom etyaptilar. Qur'on davom etyapti. Mo'jiza bu. Endi undan keyingisini karomat. Mo'jiza haqida ko'p gap bor-da, man hozir ilmiy ulumi Qur'onga tegishli gap bo'lgani uchun aytib qo'ydim mavzu taqozosi bilan. Undan keyingisi karomat. Karomatul avliya haqqun. Bu aqida matnimizda bor. Avliyolarning karomati haq. Avliyolar kim? Avliyolar Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan va taqvo qilgan odamlar avliyo bo'ladi. Ular Allohning chegarasidan zarra qadar o'tmaydi. Hatto mubohga ham haromga o'tib ketishdan qo'rqib murojaat qilmaydi. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ogoh bo'ling, Allohning avliyolari, ularga xavf va xatar yo'q. Ular iymon keltirgan va Allohga taqvo qilgan zotlar. Shunaqa iymon keltirgan, taqvo qilgan zotlardan shunaqangi karomat sodir bo'lsa, xuruqi odat. Ya'ni fizikaviy dasturlarga zid bo'lgan hodisa jarayon qilsa, uni karomat deb qabul qilamiz. Masalan deylik, Rifoiy hazratlarini davrlarida o'sha sahih sanat bilan ba'zilar rivoyat qilgan, unga kimdir qabul qilmasligi mumkin. Men buni qabul qilmayman deyishi mumkin, lekin u uni shaxsiy fikri bo'lib qolaveradi. Shariatda, islom aqidasida, ahli sunna val jamoada karomat avliyo haq. Avliyolarning karomati haq, Allohning do'sti. Rifoiy hazratlarini avliyo zot ekanligi, karomati zohirligini ulamolar aytgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning qo'llari qabrdan chiqqanligi to'g'risidagi rivoyat bor. Kimdir aqliga sig'masdan bo'lmagan gap deyishi mumkin. Uni o'sha hodisaga nisbatan e'tirozi uni aqidasiga putur yetkazmaydi, lekin avliyolarning karomati haq degan matn bilan bo'lgan bo'lishi ham mumkin deyish insonni dindan chiqarmaydi, bidat ahliga tushurmaydi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir jamoatni e'loyi kalimatulloh uchun bir joyga jo'natdilar. 3 oy 4 oylik yo'l. Va jumada xutba qilib turganlarida mavzuni to'xtatib ala jabal alal jabal dedilar. Ya sari al jabal dedilar. Sariyaga, ya'ni o'sha jo'natilgan askarlarga xitob qilyaptilar. Madinada turib 4 oylik nariyodagi odamlarga xitob qilyaptilar. Toqqa qaranglar, toqqa qaranglar. 3 oy 4 oy bo'lganda askarlar qaytib keldi Madinaga. Ishlarini bitirib kelishdi. Shunda aytishdiki, "Ey Umar" deyishdi. "Siz toqqa qaranglar" deganingizni eshitib, tog'ga qaradik, dushman tushib kelyotgan ekan, o'zimizni himoya qilib qutuldik deyishgan. Alloh taolo Hazrat Umarning gapini 4 oylik yo'lga eshittirgan. Hozir O'zbekistondan turib Amerikaga telefon qila olyapmiz. Buni ilmiy ochiqlamasi bor buni. Lekin Hazrat Umar davrlarida uni ilmiy ochiqlamasi yo'q.
karomat edi u. Shuni karomat deydi. Tafsilotlari bor karomatni. Masalan deylik, payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida kechqurun xuptondan keyin odamlar Rasulullohning muborak suhbatlarida ko'p o'tirib qolishardi. Keyin tashqariga chiqishsa, svet yo'q, chiroq yo'q u paytda. Oy yo'q paytlari, misol uchun. Ko'cha qop qorong'i bo'lardi. Yurishga yo'l ko'rinmaydigan darajada. Shunda ikkita birodar sahoba masjiddan chiqib turib qo'lidagi hassalarini shundoq qilsa fanar bo'lardi. Fanar nur bo'lardi. Yo'lni yoritib ketishardi. Birlari uyga kirib ketsa, fanar ikkinchi kishini hassasiga o'tib qolardi. U davom etib ketardi. Va bunga ajablanmasdi, hech kimga aytib yurmasdi. Nimaga? Rasulullohdek zotga iymon keltirgan odamlar buni tabiiy holat deb bilishardi. Qur'oni Karimda karomatga nisbat berilgan ko'p hodisalar bor. Qur'oni Karimda bor. Maryam onamizni payg'ambar emasliklari aniq. Maryam onamiz mihrobdan tashqariga chiqmagan ayol. Falamma dakhala alayhi al-mihrob wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Zakariya alayhi salam masjidga kirsalar Maryam onamizni mihrobni oldida rizqlanib turganlarini ko'rganlar. Wajada indaha rizqa. Bu ajab, ajablanarli rizq. Tafsirda keladi, qishda kirsalar yozgi taom, yozda kirsalar qishki taom turibdi. Qishki mevalar turibdi. Yoki qishda kirsalar yozgi meva turibdi. Anna laki hada deganlar ajablanib Zakariyo payg'ambar. Senga kim olib kelyapti buni deganda, huwa min indillah, Allohdan bu deganlar. Demak, Maryam onamizga nisbatan karomat bor. Bittasi aytibdi, o'sha paytda oy yo'q deb ola deyapti. O'zsotak, oyni 15 kuni qorong'i bo'ladi. Seni aqling shunaqa zaif bo'lgani uchun yuribsan ola deb. Undan ko'ra o'zingni o'la deganing yaxshi. Oyi 15 qorong'i bo'ladi. Yana Muhammad Ismoil deb qo'yibdi nomini. Arab diyorlarida svet bo'lmagan davrlarda oy bo'lmagan, osmon bulut bo'lgan paytida qorong'ulikni tasavvur qila olmaysan sen. Cho'lda yashamagansan-da. Shuni karomat deyiladi. Karomat. Qur'onda turibdi demak. Karomatni inkor qila olmaymiz. Karomatning chegarasi nima desa, karomat ko'rsatayotgan odam, ya'ni o'zi xohlagan paytda ko'rsata olmaydi. Agar xohlagan paytda ko'rsata olsa, sehrdan farqi bo'lmay qoladi. Karomat lug'atda hurmat degani. Alloh taolo bir insonga o'zini hurmatini ko'rsatadi, uni qo'llab-quvvatlaydi. Karomat deyiladi buni. Endi tasavvuf ulamolari xuruq va odatlar karomatni boshlanishi degan. Va unga iltifot qilinmaydi deyishgan. Sizdan masalan osmonda uchyapsiz deydik. Fizika qonunlari bo'ysunmaydi, uchyapsiz. Unga suyanmang. Nimaga? Chibin ham, pasha ham uchadi-da osmonda. Bu sizni qandaydir fazilatingiz sanalmaydi. Karomat nima o'zi desa ulamolar karomatning asl samarasi, mevasi, haqiqiy mag'zi istiqomat deyishgan. Al-karamatu hiyal istiqomatu. Karomat istiqomat degani. Istiqomatda. Istiqomat nima? Alloh buyurgan buyruqqa amal qilish karomat shu. 5 vaqt namozni o'qiyapsizmi? Karomat shu. Har qanday vaziyatda o'qiy olyapsizmi? Karomat. Karomat. Karomat shunda. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam qul amantu billah summa istaqim deganlar. Allohga iymon keltirdim deb ayt, shu kalimaga javob ber, gapingga javob ber.
istiqomat qil. Karomat. Undan keyingisini sufi Alloyor bobomiz ma'unat deb nomlagan. Ma'unat. U oddiy mu'minlarda sodir bo'ladi. U qanaqa desa, insonni iymonidagi zaiflikni quvvatlash uchun Alloh taolo ma'unat, yordam. Ma'unat degani yordam degani. Yordam beradi. Masalan deylik, 5 yil, 10 yil ko'rmagan odamingiz bor. Xayolingizga keldi. Shu odam qatti ekan desangiz, eshik taqillaydi. Ostingiz o'sha odam turgan bo'ladi, misol uchun. Bu sizni iymoningizga quvvat bu. Bir odamni eslab turibsiz, o'sha zot telefon qiladi sizga. Qalbdan qalbga yo'l bor degandek. Ma'unat sizga. Bir ishni qilasiz, bir gapni gapirasiz, hayotda o'sha narsa joriy bo'lib ketadi. Sizni gapirganingiz emas, Allohning o'sha qadarni joriy qilishi sizga ma'unat, yordam bo'ladi. Oddiy mu'minlarda sodir bo'ladi bu. Mu'min odam iymonini quvvatlantirish uchun, ya'ni istidloli iymonga ega bo'lgani uchun unga ba'zan shunaqa yordamlar bo'ladi. Undan keyingisini istidroj deyiladi, istidroj. Istidroj nima degani? U darajalantirish degani. Sehr va iymonsiz odamlar, zolim odamlar, fosiq odamlarning yurib turgan ishlari istidroj deyiladi. Masalan, shu jakuy tappilarni hozirgi ishlari istidroj. Nimaga? Hech kim bizga tegmayapti, demak zo'r ish qilyapmiz deb o'ylab, yana ham tug'yonga oshaveradi. Yana ham iflos ishni, yana ham tuhmatni davom ettiraveradi. Nimaga? Istidrojga tushib qolgan. Istidrojga. Istidroj nima degani esa dunyoda uni darajalantirib qo'yiladi. Sen zo'rsan, qarsak chaldirib qo'yiladi. Kim pastga tusha olmaydi. Tomga chiqib olgan, narvonni olib qo'yilgan. O'sha yerda yuraveradi. Osmonda o'ylaydi o'zini. Bu bitta ma'nosi. Ikkinchisi, Alloh subhanahu va taolo u bandani innalloha yudillu zolimin, zolimlarni Alloh taolo adashtiraman degan. Istidroj bilan adashtiradi. Zolimlarga qilayotgan ishiga tezda jazo kelmaganligi uchun ular biz demak haq yo'ldamiz deb o'ylashadi. Yoki ko'rdinglarmi hech kim menga hech narsa qila olmaydi deydi. Borib, oxirida Alloh taolo bir ushlaydi, tavbaga ulgurmaydi. To'satdan keladi ularni jazosi. Mu'min odamning iymonga amal qilib, ma'unatdan nasibalanib, karomatdan nasibalanib yurishligi o'limga doim tayyorligini bildiradi. O'lim farishtasi kelganda marhabo deb kutib oladi. Lekin zulm qilib yurgan odam hali ko'p yashayman deb o'ylaydi. Hozir bu gunohni qilib, mayli keyin tavba qilib olayman deydi. Saufa deydi. Nima bo'ladi? Ertaga deydi, to'satdan ketib qoladi, ertaga ulgurmaydi. Namozga mahkam bo'ling. Erta o'qiyman deganning bugun bordik namoziga degan, janozasiga bugun bordik. Ertaga namoz o'qiyman degan odamga bugun janozasiga bordik. Istidroj bu. Istidroj o'sha sehr, har turli holatlar. Dalillar nima desa, shayton istidrojda. Shaytonga shunaqa maqom berilgan, u kofir. Alloh subhanahu va taologa isyon qilgan, tavba qilmagan, uni istidroji bor. Bir daqiqani, bir soniyani o'zida dunyodagi hamma odamni vasvas qila oladi. Shunaqa imkoniyat bor. Imkoniyat kengaytirilib beriladi unga. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Valaqad makkannahum fima in makkannakum fihi." Sizdan oldingi ummatlarga shunaqa imkoniyatlar berdik, sizlarga bermagandik imkoniyatni. Masalan, Ot qavmiga, Samud qavmiga shunaqa imkoniyatlarni bergan Alloh taolo. Sulaymon alayhissalom davrlarida bizdan oldingi ummatlar. Nuh alayhissalom davri. Ming yil hayot kechirgan odamlar. Valaqad makkannahum fima in makkannakum fihi va ja'alna lahum sam'a wa absara wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay iz kanu yajhaduna bi ayati llah va haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Mana shu istidrojga duchor bo'lgan odamlarning oqibati haqidagi oyat.
Biz ötken ümmetlerge sizlerge bermegen imkaniyatlarını bergen edik. Ular sizlardan kuchliroq edi. Ularga ko'rar ko'z. Va ja'alna lahum sam'an, eshitadigan quloq, va absoron, ko'radigan ko'z, va af'idatan, tushunadigan qalb bergan edik. Shunaqa imkoniyatlar bergan edik. Fama aghna anhum sam'uhum, ularning quloqlari ularga foyda bermadi. Va la absoruhum, ularning ko'zlari ham ularga foyda bermadi. Ularga ko'rsatildi, ularga aytildi. Payg'ambarlar kelib, "Ho, qilayotgan ishing xato" deyildi. ولا افئدتهم من شيء ularning qalblari ham bir narsani qabul qilmadi qotdi zulm ustiga zulm qilishdi biz zo'rmiz deyishdi tog'larni o'yib uy qilishdi payg'ambarlarni masxara qilishdi payg'ambarlarning davomchilarini masxara qilishdi payg'ambarlarga kim ergashgan bo'lsa masxara qilishdi istehzo qilishdi oqibat nima bo'ldi وَحَقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ masxara qilgan narsalarining oqibati boshlariga keldi. Chunki tavba qilishlik uchun fursat qolmadi ularda. Tavba qilish uchun fursat Fir'avonga istidroj berilgan edi. Fir'avonga imkoniyat berilgan edi. Musa alayhissalom da'vat qilsa, da'vatlarga teskari javob berdi. Allohdan qo'rq. Sen xudo emassan. Desa, nima dedi? Fama balul qurunil ula dedi. Bizdan o'tgan pay odamlarning o'tib ketganlarining ahvoli nima bo'ladi? Musoni masxara qilyapti. Sen meni xato yo'lda deyapsan, o'tganlar ham xato yo'ldami unda dedi. Bahonani qarang. Senga aytilyapti. Oy, tappi, senga aytilyapti. Sen boshqani misol qilma, o'zingga javob ber. Desa, o'tganlarchi deyapti. O'zidan falsafacha yasayapti. Fir'avn. Innahu ilmuhu ilmuhu inda robbi fi kitob la yadillu robbi va la yansa. Musa alayhissalom o'tganlarni Alloh taolo esdan chiqarmaydi. Uni ilmi Allohning huzurida. Dedilar. Fir'avn Hatto ulamolar aytadi, Fir'avonning tishlari hammasi bir butun ekan, bir butun. Nimaga? Orasiga narsa kirib qolib qiynalmasin. Shunaqa imkoniyat bo'lsin-ki, Xudoni zikr qilib qo'ymasin. Nimaga? Zulm ustiga zulm, zulm ustiga zulm, oxir oqibat o'shunaqangi adashlikka, istidrojga ro'baro bo'ldi. Keyin abadiy yashayman deb o'ylaganda, o'lishini xayoliga keltirmagan. Musa alayhissalomning da'vatlari buni g'ashiga tegdi. Va Musa alayhissalomning ortidan lashkar tortib quvdi. Musa alayhissalomga ergashgan odamlar qochib Nil daryosiga ro'baro kelishdi. Oldinda daryo, orqadan Fir'avn askarlari bosib kelyapti. O'sha paytda ba'zi odamlar Musa alayhissalomning atrofida yurgan, o'zi u kishiga o'zini do'st ko'rsatgan, Musa alayhissalomning boshiga quyun qora bulutlar paydo bo'lganda senga ergashib nima bo'ldik deb tashab ketishdi. Qochdi ba'zilar. Shunda Musa alayhissalotu vasallam aytdilarki, "Meni Robbim tashab qo'ymaydi, hidoyat qiladi. Sayahdin" dedilar. "Meni hidoyat qiladi" dedilar. Shunda Jabrol alayhissalom keldi, qo'lingizdagi hassa bilan daryoga uring. Daryo ochildi. 12 ta bo'lak bilan ochilgan. 12 ta qavm o'sha 12 ta yo'lakdan daryodan o'tishgan. Fir'avnni ham askarlari biz ham o'tamiz shekilli deb kirgan daryo ularni o'zini bag'riga olgan. O'shanda to'satdan bo'lyapti-da bu. Fir'avn "Men Bani Isroil iymon keltirgan Allohga iymon keltirdim" degan. O'limni ko'rib. Shunda Jabrol alayhissalotu vasallam kelib, og'ziga balchiq tiqqanlar. Va aytganlarki, "Al-an waqad kunta al-an waqad asayta min qabl wa kunta min al-mufsidin" endimi? Endimi iymon keltiryapsan? Sen o'zing oz isyon qilib kelding shu kunga qadar. "Wa kunta min al-mufsidin"
fasod qiluvchilardan bo'lding. Fasod qilib, fasod qilib, zulm qilib, tuhmat qilib, bo'xton har ishni qilib kelib, oqibating ma'mur bo'lishligini o'ylayapsanmi? Nima deb o'ylayapsan sen? Endimi? Ana shuni istidroj deyiladi. Istidroj. Hidoyat uchun o'ylashga vaqt qolmaydi. Hali qanday qilib tuhmat qilsam bo'larkin, yana nima to'qib chiqarsam bo'larkin, qayerdan tuhmatni boshlasam bo'larkin, endi kimga tuhmat qilsam ekan deb o'ylayveradi, o'ylayveradi. Mana shu narsa bilan Alloh taolo odil zot ko'p shu narsaga mashg'ul bo'lganligi uchun o'sha yo'lini ochib qo'yadi. O'lim to'satdan keladi. Al-mautu ya'ti bagtatan. O'lim to'satdan keladi. Fa'innahu mulaqikum. O'limdan sizlar qochasizlar-u, u sizlarga muloqot bo'lib keladi. Ro'baro'yingizdan keladi. O'zi qochish uchun orqadagi narsadan qochish kerak. Alloh taoloning Qur'onidagi oyat o'lim ro'barodan keladi deyapti. Qochgan tarafingizda bo'ladi o'lim. To'satdan keladi. Bu yerda fitna qilib, fasod qilib kirib olib, misolda bu yerdagina ham trolling bo'lib haqorat qilib yozyapti-yu. Shular shu fikrni o'ylayapti, shunga maqsad qilyapti, shuni iroda qilyapti. Alloh taolo ularga imkon beryapti. Istidroj bu. Ko'zingizni ochinglar. To'satdan kelganda sizlar tavbaga ulgurmay qolishlikdan xavotir qilish kerak musulmon odam. Musulmon bo'lmagan odamlar zotdan bu narsalarni tushunmaydi. Istidroj bu. Sehr bilan shug'ullanib odamlarni hammasini qarsagini olib yurgan odam, ya'ni qanaqa bir ajoyib narsa qilsam bo'larkin, shu bilan shug'ullanadi. Zotdan uni hech qanday jamiyat uchun foydasi yo'q. Real hayotdan boshqa narsa u, odamlarni aldash. Sehr o'rganmanglar demagan Qur'on. Nima degan? Kufr keltirmanglar degan. Vala takfur degan. Kofir bo'lmanglar degan. Sehr o'rganishlik kufr. Chunki ummatga foydasi yo'q buni. Nima uchun sehr bor desa, Xorit Morutni Alloh subhanahu va taolo tushirgan. O'sha davrdagi payg'ambarning risolatini, payg'ambarning o'sha davrdagi mo'jizasini odamlar sehr deb o'ylagan. Ha, sehr deganda yo sehr boshqacha narsa deb Xorit va Morut tushib, sehrni asli nimaligini ko'rsatgan odamlarga. Mana sehr bunaqa bo'ladi degan. Lekin buni o'rganmanglar, kofir bo'lasizlar, o'rgansanglar payg'ambarning mo'jizasidan sehrni farqi borligini ko'rsatish uchun ko'rsatyapti sizlarga degan. Kim sehrga aralashsa, Xorit Morut olib kelgan kufr ish u. Alloh taolo uni fitna qilib qo'ydi, imtihon qilib qo'ydi. U istidroj. Dajjol keladi birodarlar, Dajjol. Uni ham imkoniyati boshqa hech bitta kofirda bo'lmagan imkoniyat bo'ladi. Bulutlarga yomg'ir yog'dirsa yomg'ir yog'adi, daraxtlarga meva soldirsa meva soladi. Bir odamni o'ldirib tiril desa tiriladi. Bir odamni ota-onasini chaqirib keladi o'lgan joydan, qabristondan chiqib keladi. Jinlar ota-onasini suratda keladi. Dajjolga iymon keltir, bu payg'ambar yoki bu Alloh deydi. Shunaqa katta fitna bo'ladi. Yer yuziga kelgan biror payg'ambar yo'qki, Dajjol fitnasidan ogohlantirmagan bo'lsa. Payg'ambar alayhissalom ogohlantirganlar. Va aytganlarki, men tirik ekanman, Dajjol chiqsa o'zim hal qilaman. Lekin mendan keyin Dajjol fitnasidan ko'ra katta fitna yo'q deganlar. Dajjolda shunaqangi istidroj bo'ladi. Istidroj darajalantirilgan imkoniyat berib qo'yiladi. Ikkinchi ma'nosi istidrojning. Ikkinchi ma'nosi qiyomatda jahannamda azobi daraja daraja bo'ladi. Bunaqalarni. Fir'avn eng qattiq azobda, Fir'avnning askarlari eng qattiq azobda, chunki o'sha darajaga borgan ular. Dunyo matosi ozgina shunga aldanib, shu fitna fasod bilan dunyosini o'tkazayotganlar istidrojda. Gap ko'p ekanda, ko'payib ketdi birodarlar. Demak, tanlovimiz bizni mu'min tabiatida, mu'min jamiyat uchun foydali nima ish qila olar kimman degan maqsadda yashashimiz kerak. Istidrojga tushmasligimiz kerak. Istidrojning tabaqalari ham bor. Mu'min ham istidrojga tushib qolishi mumkin. Ba'zi ishlaringiz noto'g'ri ishlaringizga, ya'ni ko'rmasdan odamlarni qarsag'iga, odamlarning olqishiga, odamlarni sizga nisbatan chiroyli fikriga aldanib qolsangiz, u ham istidroj. Hargiz odamlarni maqtoviga aldanib qolmaslik kerak. Bu ixlosga zid ish. Odamlar maqtasa, o'zingizni
amal qilishlikka g'ayrat qilsangiz, yomonlasa tushkunlikka tushib qolsangiz, sizni amalingizda ixlos yo'q. Odamlarning maqtovi-yu yomonlashi siz uchun qilayotgan amalingizga umuman ahamiyatsiz bo'lsa, siz muxlissiz. Muxlis odamsiz. Haqiqiy Alloh uchun ibodat qilgan odam bo'lasiz. Mana shu maqomga chiqish kerak. Istidrojdan qutulish kerak. İmtihan kemese sizi Allah'ın düşmanları yaman körmese istidrajdasız. İstidrajdasız. O sizi taftiş kılayım. Abdullah İzam ayıttı. Seni kafirler, müşrikler, bid'atçiler yaman körme yaptı mı? İmanini taftiş kılayım degen. Çünkü Müslüman adam pozisyasını anık belgileydi. Muzabzab bu meydi. Bir qarasa Moshini do'sti bo'lib, bir qarasa Atlashiston do'sti bo'la olmaydi. Musulmon odam pozitsiyada turadi. Va mu'tadil holda davom etadi.